Assalomu alaykum. Show Biznes O'zbek kanalimizga xush kelibsiz. Barcha so'nggi yangiliklar bizning kanalimizda. Obuna bo'lishni unutmang. Anuni g'irromchilik ko'rib qoladi hozir nima olganini. Ismimizni bosh harfidan qiziqarli kulgili sovg'a olib kelishimiz kerak edi. Shvabra oldim. Qizlar, mani ismim Shahzoda, sizlarga shvabra olib keldim. Qizlar, mani ismim Feruza, men sizlarga zo'r feriya olib keldim. Кому? Mani ismim Malika, hammanglarga cho'milishinglarga Olinglar. Mana, mana. Mani ismim Lobar va hammanglarni давленияларni tushirish uchun limon olib keldim. Lobar nafaqat limon, yana lak va lavash ham olib keldim sizlarga. Qizlar, mani ismim Kamola, sizlarga kalish olib keldim. Qizlar, mani ismim Gulnoza, kasal bo'lmasliginglar uchun gradusnik oldim sizlarga. Mani ismim Aziza, A harfidan man sizlarga asal olib keldim. Asal kelinimiz. Mani ismim Ndan, N harfidan hammanglarga nafta olib keldim. Mani ismim Muazzam, M harfidan sizlarga maska olib keldim. Bo'lsin deb. Mani ismim Rayhon va men bolalarning eng sevimli delikatesi robin olib keldim. Baliq tursa ham, sushi tursa ham yemaydi, mana shuni yeyishadi. Mani ismim Muxtasar, M harfidan malaka olib keldim. Yaxshi malaka oldim. Mani ismim Nilufar, hammanglarga Nutella va napkin holder, salfetnitsa olib keldim.